Zo'r maslahat beraymi? Havodan, osmondan olingan emas, реальный bor haqiqat gap. Qiz bolaga qancha mehr bersang, qancha yaxshi ko'rsang, qancha orqasidan yugursang, qancha ko'p sovg'a bersang va qancha yaxshi ko'rishingni u qizga bittasiga ko'rsatsang, u qiz nima qiladi, bilasanmi? Seni qanchalik долбоёб ligingni ko'rsatadi. Kuchsiz erkaklar kimlar? Bu bittagina ayolga bog'lanib qolgan, o'zini kelajagini faqatgina o'sha ayol bilan ko'rib, boshqacha bir varianti bo'lmasdan, hech qanaqa представление иметь qilmagan, o'zini rejalarini bitta ayolni atrofida qilib yurgan erkaklar kuchsiz akalar. Haqiqiy babuinlar esa o'zini чёткий maqsadi bo'ladi, maqsadga qarab harakat qiladi, atrofdagilarni gapini umuman eshitmaydi, тем более qiz bolani gapini eshitmaydi. O'ziga yarasha нормальный социальный statusi bo'ladi, ya'ni atrofdagilar hamma o'sha babuinni hurmat qiladi. И eng asosiysi, bitta qizga qarab qolmaydi, bir nechta varianti bo'ladi. O'shanaqa varianti ko'p erkaklarni qizlar tashlab ketgisi ham kelmaydi, orqasidan yugurib yuradi. Bitta qizga bog'landingmi, bo'ldi, pishding, do'stim. Hozir kuchsiz erkaklar juda ham ko'p. Nima sababdan? Sababi hamma фейковый kuchli erkaklar Instagramda. Qizlar nimaga ishonadi? Instagramdagi emotsiya beruvchi narsalarga ishonadi. Qizlar nimasi bilan yaxshi ko'radi? Qulog'i bilan, ko'zlari bilan ishonadi. O'shaning uchun, akalar, faqat действие qilinglar, hech kimga hech narsani isbotlamanglar, ota-ona deyglar, oldiga qarab harakat qilinglar. Hech qachon, qaytarib o'taman, bitta qizga bog'lanib qolmanglar.